salom barchaga Premiere pro videolarini davom ettiramiz xo'sh bugungi videoda yana bitta пеrexod uh, paklarni sizlarga havola qilaman ya'ni Flash transitionlar hisoblanadi har doimgidek bu oddatiy uh, biza установка qiladiganmiz ya'ni tayyor preset ko'rinishida uh, bu turgan joyni Ctrl c bilan bu yer ko'piya qilib ya'ni manzilini ana endi An Premiere pro dasturini ochamiz effects bo'limi u yerdan preset ochamiz uh, pre mishkani olib kelib o'ng tarafini bosamiz va import presets bosamiz ho'p mana o'sha joylashgan joyimizni ko'rsatdik mana Flash transition preset pack ishkan chap tarafini 2 marta bosamiz va bizga dastur buni ustanовка qilib beradi mana akava preset degan ichiga mana bizda Flash transition preset degan joyi paydo bo'ldi Xo'p, ana endi buni qanaqa ishlatamiz Xo'p, buning uchun oldingi kadrdan va keyingi kadrdan 5 ta 5 ta yoki 10 ta frame olib ishlatib ko'ramiz ya'ni 10 o'nta framni ikkita tarafdan ham olib bitta nest qilamiz va o'sha nestga beramiz Xo'p, ikkala tarafdan 10 o'nta kadr tanlab olish uchun klaviaturadan shiftni bosamiz va chap strelkaga bitta ikkita bossak mana 10 ta frame tanladi pastki strelkani bossak ikkita stick o'rtasiga keladi ya'ni ikkita kadr qirqilgan joyi o'rtasiga yana klaviaturadan shiftni bosib turamiz va o'ng tarafga o'ng tarafga qaragan strelkani bitta ikkita bosamiz ya'ni shift bilan bosganinglarda har strelkani bosganinglarda beshta beshta kadr ya'ni beshta beshta fps o'ngga yoki chapga yuradi mana buni ham qirqib olamiz va ikkalasini birlashtirib nest ya'ni bitta fayl qilib qo'yamiz mana endi ularga misol bu yerdan qaysini bersak bo'ladi mana misol shek flash transition degani bosamiz endi ko'ramiz qanaqa ho'p endi misol yana ko'radiganimiz bim flesh ko'radigan bo'lsak sal oddiyroq flash ekan ripple flash ko'raylik mana ripl mana ve flash ho'p undan keyingisiga misol glich ko'radigan bo'lsak xuddi shu tartibda o'zinglarga kerakli bo'lgan bu yerdan pereodlarni tanlab bemalol ishlatishinglar mumkin bu переxoдlarni yaxshi jihati sizlarni anv сахранять qilayotgan paytda kompyuterni qottirmaydi va ortiqcha bir nima proyektlarni ochib o'tirishinglar shart emas ho'p sizlarga bitta zo'r yangiligim bor agar sizlar kadr bo'yashlarni yanada o'rganmoqchi bo'lsanglar sizlarga davinchi zo'ru kursini tavsiya qilaman ushbu kurs davomida sizlar davinchini noldan boshlab mukammal darajada dastur qanaqa ishlashini o'rganib olishinglar mumkin ya'ni color grading kadr bo'yashlarni mukammal o'rganib olishinglar mumkin batafsil ma'lumot ma'lumot apisaniya va kommentariyada qoldiriladi o'sha manzillarga kirib to'liq ma'lumotlarni qo'lga kiritishinglar mumkin kurs olsanglar cham afsuslanmaysizlar ushbu videoga layk bosish komment yozish esdan chiqmasin barchaga rahmat